Sensiz yashash bo'lmaydi uzun. Yuragim sezdi bugun xiyonatingni. Ko'zlari ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar? Vaholanki va'dalar berayotgan lablar aldar. Muhabbatga ishontirishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Buni kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tungacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim sezdi bugun xiyonatingni. Ko'zlari ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Bilaman bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. O'ti tong minglab azoblar chekib o'tdun, badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esi berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa alo deya javob. Nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmidi? Tunni kun o'ylab